Qo'limizdagi ushbu kitob Anna Aleksandrovnaning dangasa onaning katta kitobi. Ushbu kitob oddiy, lekin uncha aniq bo'lmagan narsalar xususida, yoshlarda uchraydigan infantillik holati bugungi kunga kelib haqiqiy muammoga aylandi. Hozirgi kunda ota-onalardagi energiya shu darajada ko'pki, farzandlari uchun ham yashashadi. Ularning har bir ishiga aralashadi. Bolalar uchun qaror qabul qilib, hayotni rejalashtiradi. Shuningdek, farzandlarning muammolarini o'zlari hal qilishga urinadi. Savol shundan iboratki, bularning barchasi bolalarning o'ziga kerakmi? Bu ularning o'z hayotidan farzand hayotiga ko'chish emasmi? Mazkur kitob ona bo'lgan holda o'zini eslab qo'yish, o'ziga faqatgina ota-ona bo'lishga ruxsat beribgina qolmasdan, shuning bilan birga bu roldan tashqariga chiqish uchun o'ziga resurs topa olish haqida. Kitob xavotirlanishdan va hamma narsani o'z nazoratiga olish xohishlaridan qanday qilib qutulish yo'llarini o'zida mujassam qilgan. Shuningdek, bolani mustaqil hayotga qo'yib yuborishga tayyor bo'lishni o'rgatadi. Aziz kitobxonlar, ushbu kitobni o'qib chiqishni tavsiya etib qolamiz.